amcamo. Ya surtur bazavrla. Barçenge yordam berra. Hep kalışken şey ullar. Dostlar bolsa yoningda, bar oson bolar. Boshinga kelsa kulfat, yordamga kelar. Turba savlar olqa, xavflar ketsin nari. Turba savlar olqa, sarguzashtlar sari. Turba savlar olqa, yordamga uchar qutqar. Ishga shay ular, sen chaqirsang bo'ldi. Turba savlar olqa. Yara oynayımız mı? Ulgur mıydı? Yok, endi oynayışımızga hacet yok. Ulgur mastigi anıq. Oho! Men buna kadar oynamayman, bu g'iramli. Chiyapti! Allaqachon qo'nib bu. Mana! Bu nima? Qandaydir dog'mi? Olmani rasmga oldingmi? Bu olma emas. Buni teleskop orqali ko'rdim va sizlar uchun chiqartirib oldim. Bu xolaginga o'xshar ekan. Katta meteorit. Bu aniq. U buvimning tomorqasi tomonga uchyapti. Sen qayerdan bilasan? Bu dog. U olmaga o'xshaydi. Olmadek kattalikda. To'g'rimi? To'g'ri ham deylik. Xo'sh, buvimning olmalari qayerda o'sadi? Tam orqada. Demak, meteorit aynan o'sha yerga tushadi. Voy! Tam orqada buvimni chempion oshqovog'i bor-ku. Meteorit esa uni. Voy! Buvim juda xafa bo'ladigan bo'ldi. Uni qutqarish kerak. Buvingiz nima? Oshqovoqni zudlik bilan. Ohoy, qutqarish operatsiyamizning rejasi qanday? Men aniq bilaman, meteoritni cho'zma o'q orqali ochishimiz kerak. Yo'q, tegmadi. Balki uni o'rmonda tuzoqqa tushirarmiz. Meteoritni ye? Oxir toshku, uni nima orqali aldamoqchisan? Pishloq bilanmi? Agar kattakon havo purkagich o'rnatsak-chi? Shunda meteoritni ko'lga uchirardik. Men nima qilish kerakligini tushundim. Ortimdan yuringlar. Topdim. Kattakon raketka yasashimiz kerak. Shu orqali meteoritni uzoqqa urib yuboramiz. Mana, bizga kattakon panjara kerak. Uni tomorqa yoniga o'rnatamiz. Meteorit uchib kelganida birdaniga Olg'a, panjara izlaymiz. Panjarani ko'ryapman, ko'lning yonida. Qo'yi, tezroq yuringlar. Qani, tezroq hammasini kamlab olib, boshqa joyga ko'chiramiz. Qani shunda meteoritni jinni qilgan bo'lamiz. Qo'yilma, qo'm reja. Nimalar qilib qo'ydingiz? Buvim hozir do'kondan qaytib qoladi. Bu yer ivirsib ketganini qarang. Bu bir qarashga to'zilgandek ko'rinadi-yu, lekin diqqat bilan qaraydigan bo'lsak, hammasini avvalgi holiga qaytaring. Aks holda buvim qattiq xafa bo'ladi-ya. Menimcha, hammasi tartibga keldi. Tezroq panjarani o'rnatish kerak. Kechalik rejasi bo'yicha ishlaymiz. Meteorit kutilmaganda uchib kelishi hech gap emas. O'ngroq, endi esa chaproq.
Menimcha hammasi tayyor. Tekshirchi meteorit qayerga yetdi ekan. Shoshma, oynasini artish kerak. Ana bo'lmasam, momo qaymoq yopishib olibdi. Voy, meteorit yo'qolib qoldi. Menimcha bu momo qaymoqning paxmoqi bo'lgan. Ya meteorit bugun kelmasa chaqmi? Voy! Hozir uchib keladi. Ushlab qolamizmi? Ha! Voy, tezroq! O'ngroq, endi chaproq. Men tomonga tortinglar. To'xtang, bu tomonga. Ana sizlarga meteorit. Voy, bu nima? Sizga Katyadan xabar keldi, ochib ko'ringchi. Bu nima ahvol? Tilini ham chiqarib turishinichi, Petya. Bular so'zlar o'rnida ishlatiladigan smaylar. Qarang, Katya sizga kayfiyati yaxshiligini yozyapti. Mana yana sizga yana tilini ko'rsatyapti. Javob yozamizmi? Albatta. Xo'sh, qayerda bu smaylar? Ha. Ha. Bujon, nega menga tilingizni chiqaryapsiz? Ha, o'zingchi? U o'zi birinchi boshladi. Endi yozmayman, qo'ng'iroq ham qilmayman, faqat belgilar chizaman. Aytgancha, yo'l xizmatchilariga buni olib tashlash vaqti keldi. Mana shunday suv tomchilayapti, ta'mirlash kerak. Mana, bo'yapsin. Daraxtlar sug'orilsin. Qani ko'raylikchi, bu smaylar qanday ishlarkan? Juda issiq. Ko'lga qaydaymizmi? Turbozavrlar olg'a! Aylanma yo'lga. To'xtanglar, hamma to'xtasin. Bu nima bo'ldi? Toshda qandaydir rasmli belgilar. Kecha bu yerda hech narsa yo'q edi. Balki xat bo'lsa kerak. Xatda yerni chopib yumshatish kerakligi yozilgandir. Ha nima? Balki kimdir biz yerni yumshatib, toshlardan yo'lni tozalashimizni xohlayotgandir. Kimdir deganingiz kim o'zi? Mana uning imzosi. Buzilgan gantellar. Menimcha u birorta pahlavon bo'lsa kerak. Bizni qo'limizdan bu ishlar kelmaydi deb o'ylayapti. Biz albatta uddalaymiz. Qilamiz, ha? Endi bularni bir joyga to'plab yig'ishimiz kerak. Balki bularni ko'lga olib borarmiz, ha? Men u yerda cho'milardim. Men ham. Yana bitta xat. Yana sirli belgilar. Qo'lida kurak ushlab turgan odamcha rasmi. Qazaymizmi? Buni istaysiz, supurgimi? Shu tomonga. Qaraylar, men bog'bon bo'ldim. Shoshma, ildizi yerga ko'miladi. Ana bo'ldi.
qilindi. Sug'orishchi. Ana shunday. Berilgan vazifalar bajarildi, belgilar yordam berdi. Voy, buvimdan rasmli xabar keldi. Bu nima degani? Bu degani, egatlarni tozalashimiz kerak va imzo ikkita olcha. Demak, buzilgan gantellar, olchalar, balki ko'zoynak. Axir bu belgilar. Bu belgilar bizga tegishli emasdi va biz birovni ishini bajarib qo'ydik. Ha bu jona. Voy, bu nima manzara? U yerda qanday paydo bo'lib qoldingiz? Petya. Ha, dinozavrlarmi? Qani ko'ramiz. Yo'q. Bunaqasini oldik-ku. Bizga originalroq nimadir kerak. Oy, menimcha sen shunchaki mazah qilyapsan, Zer. Hey? Shoshma, Mot. Shoshma, Petya. Umuman boshqacharoq yurmoqchi edim. Mana bunday bo'lsa-chi? Shoh va Mot. Yonami? Mayli, yana bir marta o'ynaymiz, iltimos. Yaxshi. Bugun Katya ikkimiz chaqpalakda uchmoqchi edik, lekin uni hali ishga tushirishmabdi. Xullas, endi kun bo'y bo'shmiz. Chaqpalak, u nima degani? Kattakon. Istirohat bog'ida. Atrof undan juda zo'r ko'rinadi. Do, men bir g'oya o'yladim. Do. Bizga nima kerakligini bilaman. Charxpalak kerak. Sen unda ko'tarilasan, men esa rasmga olaman. Sen yuqorida, butun shahar esa oyoqlaring ostida bo'ladi. Uzr, Zer, lekin kayfiyatim yo'q. Do, bu noyob tasvir bo'ldi. Bir tasavvur qilgin-a, sen yuqorida, oyog'ing ostida shahar. Tasavvur qilishni ham xohlamayman, hech qayerga bormayman, meni baribir ko'ndira olmaysan. Nimani kutyapsan? Qani chiq, senga hamma joy yetadi-ku. Ha, boshingni sal yukdan chiqarib olsang bo'lgani. Zer, sen bu uskunani boshqara olasanmi? Nimasini boshqaraman? Arzimagan ish-ku. Tayyormisan? Ketdik. Qanday ajoyib. Men butun shaharni ko'ryapman. Diqqat, olyapman. Oy, bu nimasi? Nima bo'lyapti? Vahima qilma. Hozir qaytaman. Zer, qo'rqib ketyapman. Meni pastga tushir. Ya, bo'lmayapti. Nimadir ishdan chiqdi shekilli. Voy. Voy! Zer, bilasanmi, sen kimsan? Bilaman, men Dahoni o'zgirasiman. Shu yerda kut, hech qayerga ketib qolma, bo'ptimi? Men do'stlarimizni yordamga chaqirib kelaman. Ketib qolish yo'q! Quloq sol, Bo'ri. Bu menga yoqmayapti. Unda ortimdan ergashma. Axir xiyobon yopiq-ku. Bu yerda bizga nima bor? Eshitdingmi? Juda qo'rqinchli. Bu shamol. Bu yerda bizdan boshqa hech kim yo'q. Istirohat bog'iga borib, Donni qutqaramiz. Trak, sen furgonga chiqib ol. Bul, uni tirkamaga ulaysan. Katya, biz ikkimiz velosipedda boramiz. Turbozavrlar olg'a! Xo'sh, qanday takliflar bor? Boshqa ilojimiz yo'q. Dov pastga tushishi uchun charxpalakni aylantirish kerak. Bo'riya bilan Fedya bu yoqqa kelishyapti. Hech kim qimirlamasin. Zer, berkin. Qara, bu yerda yolg'iz emas ekanmiz.
Siz bu yerde nima qilyapsizlar? Betya bilan bahslashayotgandik. Mana bu labirintdan yarim soatda o'tish mumkinmi deb? Albatta mumkin-da. Va sen buni isbotlashga tayyormisan? Unda vaqt ketdi. Nimani o'ylading, Katya? Boy, sen maydonni tekislaysan. Trak, sen doni charxpalakdan tushirasan. Tor va Anki, sizlarga alohida topshiriq. Borya bilan Fedyani labirintda ushlab turasiz. U yerdan nimanidir almashtiring, eshikni boshqa joyga ko'chiring. Turbozavrlar, olg'a! Men nima qilaman? Pastga tushganda do'dan uzoqroq tur. Hecham tushunolmayapman. Biz bu labirintdan 5 martalab o'tgandik-ku. 2 daqiqada chiqardik. Yashasin. Oy. Ustunga chiqib, do'ni olib tush. Xayriyati. Oy. Oy. Dur, ahvoling yaxshi ekanidan shunaqa ham xursandmanki. Zer, sen, sen. Xo'sh, qalay? Yarim soat yetmadimi? Ortimizdan yuringlar, sizlarni olib chiqamiz. Men noroziman. Shoshmay tur, hali qo'lim yetishsa. Suratga chiqman, ko'r, yordam beringlar. Turadigan vaqt bo'ldimi? Biz shaharga ketyapmiz. Birga borishni xohlaysizlarmi? Men jon deb boraman. Hech qachon shaharda bo'lmaganman. Aytishlarchi, u yer juda qiziqarli joy ekan. Mumkin emas, Trek. Shaharda nima bor? Sen juda bahaybatsan. Bahaybat va juda besona qay. Menda bir g'oya bor. Imkonsiz ishni o'zi yo'q. Trak dinozavrlar muzeyining eksponati qiyofasiga kirib, biz bilan borish mumkin, to'g'rimi? Yashasin! Men muzey eksponati bo'laman. Balki shaharga yetgurimizcha trekni o'zi yura qolar, ha? A, trek band. U eksponat rolini mashq qilyapti. Davom et. Balki mana bundaydir, ha? Xuddi yugurayotgandek. Yo'q, bo'lmaydi. Ko'zlaring tabiiy chiqmayapti. Ha. O, bu boshqa gap. Yo'lda davom etamiz. Ana, mashina yuvadigan joy. Agar hech kim bo'lmasa, suv ichib olish mumkin. Oh, juda sax. Muzdekkina suv ichib olsak qani edi. Juda sax. Faqat kufiga ko'p ekan-da. Hammasi qilyapman. Juda zo'r, faqat ko'piga rostlanib ko'p ekan. O'nga qaranglar, qarshingizda oziq-ovqat do'koni, chap tarafingizda esa pochta. Bu esa yo'l chiroq. Pochta! Yo'l chiroq! Rahmat bolalar, sizlarsiz bu shaharni ko'rmagan bo'lardim. Jim bo'l. Hayır. Ha,
Bu yerde yangi uy qurish yapti. Bugun yakshanbaligi uchun hech kim yo'q, lekin biz u yerga bormaymiz, chunki bu xavfli. Muzey uchun eksponat. Qo'lingizni tekkizmang. Qitig'i bormi deyman, ha? Men umuman hech narsadan qo'rqmayman. Oy, iya? Baba. Oy, kechirasiz. Buni xohlamagandim. Bemanilik! Oy! Gapiradigan eksponat odamlarga tashlanyapti. Ustingizdan arz qilaman. Faqat chiqib olishimga yordamlashinglar. Iltimos. Anki, bu yoqqa kel, iltimos. Oy! Kabinada hech kim yo'q-ku, lekin kran yuryapti. Nimadir bo'lganga o'xshaydi. Biz bunga yo'l qo'ymaymiz. Anki, ilmog'ingni tashla. Tor, tirgaklarni o'rnat. Trek, uni tutib ol. Zer, yukni nazorat qil. Qani olg'a turbo zavrlar. Ehtiyot bo'l, Trek! Ogohlantirganing uchun rahmat. Turbozavrlar, uch deganda tortamiz. Hamma birgalikda. Bir, ikki, uch! Juda yaxshi uteladik, turbozavrlar. Endi uyga qaytamiz. Yana chaqab ketdim. Balki mashina yuvadigan joyga kirib o'tarmiz, a? Qilyapsizlar? Poygaga tayyorlanyapmiz. Qoyil, qanaqa poyga o'zi? To'siqlar ochib poyga, g'olibga turbozavr sovrini beriladi. Bul, trak, yana bul. Voy, do' ham bor ekan, hatto 4 marta. Hatto to'r ham shu yerda, vazir ham bor. Ha, bunga ancha bo'lgan. Endi hech yugurmayman, shunchaki havodan kuzataman. Anki qayerda? Bu yerda uning ismi yo'q. Ha, Anki yo'q, chunki u biror marta yutmagan. Ha, omad kelmagan. Anki endi poygada qatnashmayman dedi. Umuman olganda, u zanjirli texnika bo'lsa, qatnashmaydi. Va u mutlaqo haq. Axir uni g'ildiraklari yo'q-ku. Va u tez harakatlana olmaydi. Masalan, men ham g'ildiraklarim yo'q, lekin bir marta g'olib bo'lganman. Ko'rdinglarmi? Mana shunday harakatlar bilan. Qiyoslashni ham boplaysan-da, trak. Sening bitta qadaming uning 10 ta odamiga teng-ku. Axir bu poygaku, eng kuchlilar g'olib bo'ladi-da. Sizlarni qarang-u, do'stlarmish. Qani aytchi-do, u seni necha martalab shatakka olgan? A? Tor. Sen daryoga tushib ketganingda kim tortib chiqqandi? Xo'sh, nima qilamiz unda? Bitta g'oya bor, bul. Yana o'sha poyga, har yili bir xil narsa jonga tegib ketdi. Anki, salom. Salom. Bruzing, bu yerda nima qilyapsan? Hamma seni trassada kutyapti-ku. Qo'ysangiz-chi. Anki, unday dema. Sensiz ular nima qilishadi? Eng aqlli kim? Anki, kim doim hammani qutqaradi? Anki. Ha, to'g'ri. Ilgari trassalar oddiy bo'lgan-ku, o'ylash kerak bo'ladigan yerda u murakkablashadi. Kim g'olib bo'larkin, ko'ramiz. To'g'risi, hayronman. Sen chindan ham aqlli va epchilsan. Lekin menda ularnikidek g'ildirak emas, zanjir-ku. E'tiboring uchun, eng zo'ri aslida zanjirlar, ayniqsa yo'lsiz joylarda. Ha.
Demek bunda, keksa eman ostida keskin burilish bor. Ehtiyot bo'l. Keyin esa chuqur va do'ngliklar boshlanadi. Xullas, hushyor bo'l. Hamma ishtirokchilar tayyorlansin. Turbozavrlar, olg'a! Anki, bo'l, gazni bos. Tayyorlanamiz. Tezroq bo'l. Bo'la qol, ozgina qoldi. Men bo'lishim mumkin edi. Drak, kelasi poygagacha bir yil vaqting bor. Mashq qilaver.